Mana to'liq ismim Akbarbek Zafarov. Men Sergelida turaman va boshqa kamchiligim yo'q. Bog'chali paytimda ham juda ham uyatchim bo'lganman, hattoki pampers ichidan tursa ham kiyib yurardim. Sinfda ham eng uyatchim bola bo'lgan uchun hamma ishini menga qildirardi. Bir kun Nargizani uyda polarsam, bir kun Shahnozanikida oyni yuvardim. Maktabga kech qolib kelgan kunlarim esa darslarga kirishga uyalib, kamtirxonaga kirib ketib qolardim. Mani orqamdan ko'p odamlar gap qiladi, ko'p odamlar gapiradi, sabab men marshrutga haydayman. Mani bo'lsa hayotda eng katta dushmanim, mendan 2 yosh katta. Akam vaqtli uylanganlar, shunchalik vaqtli uylanganlarki, akamni to'ylar tugaganda biz hali uyqudan turmadik. Yaqinda odam sigaret chekayotganda ushlab oldilar va qo'llar kuyib qoldi. Kuni kecha o'rtog'imni bus o'tib qoldi. Assalomu alaykum desam, va alaykum assalom dedilar. Mana ishxonamni oldidagi yo'l 36 dan 6 lotereyasiga o'xshaydi. O'zi 6 metr yo'ru, lekin 36 ta chuquri bor-da. Bugunchalik shular, e'tiboringizga rahmat. Sizlar bilan 2 minut Akbar